Cobalt mashinasi o'rtaga chiqibdi. Musofir baxtli o'yinida mana Cobalt yutib olgan ekan Rossiya shahridan. Cobaltlarni olib nomiga o'tkazib ketyapmiz bu yer haqiqat ekan. Moshinni men nomimga o'tkazib berishdi. Nasib bo'lsa kelib o'zing tepkalab minib o'ynaysan. Ey. Ayting endi mana. Mana oldim uka. Qulluq bo'lsin, yaxshi niyatlarda mingin uka. Qulluq bo'lsa Qulluq bo'lsin. hammalaring. Assalomu alaykum qadrdonlar. Bizlar mana baxtli musofirlar o'yinida o'g'limiz Rossiyadan turib o'ynagan ekan. O'sha o'yinda mana baxtiga Cobalt mashinasi o'rtaga chiqibdi. Bularga rahmat. O'g'limiz ham xursand. Nasib bo'lsa, ha, Alloh rozi bo'lsin hammadan, bulardan ham. Nasib bo'lsa o'tasizlar. Bu o'yin haqiqat va rost ekan. O'g'lingiz ismi nima? O'g'limni ismi Qudratov Azizbek. Surxondaryodan, Sho'rchidan. Hali o'zi bog'lanib turibdimi? Ha, o'zi bog'lanib turibdi. Mana telefonda gaplashyapmiz. Ey, assalomu alaykum. Nomingizga o'tdimi Mana, bobo? mana o'g'lim moshinni men nomimga o'tkazib berishdi. Nasib bo'lsa kelib o'zing tepkalab minib o'ynaysan. Ey. Alloh hammaga bersin mana shunaqa. Nomingizga o'tdi? Omadlar nomimizga o'tdi. Assalomu alaykum. Bizni mana Muhammadyor ukamiz baxtli musofir baxtli o'yinida mana Cobalt yutib olgan ekan Rossiya shahridan. Mana kelib Cobaltlarni olib nomiga o'tkazib ketyapmiz bu yer haqiqat ekan. Haqiqatdan ham o'ynanglar, ishonchli. Hammalaringga rahmat. 28-turdan Tojiboyev Muhammadiyor 28-turdan Cobalt yutib oldilar. Mana o'sha Cobaltni olib kelib nomimizga o'tkazib berdilar. Hammalariga rahmat. Tanjonlari sog' bo'lsin. Mana Cobaltimizni yonida turibmiz. Hozir vodiyga qarab minib ketamiz. Ayting endi mana. Mana oldim uka. Qulluq bo'lsin, yaxshi niyatlarda mingin uka. Mana mashinalaring qulluq bo'lsin, tepib-tepib mingin. Yaxshi niyatlar bilan olingan mashinalaring doim sani xizmatingni qilsin, uka, sog' bo'l. Sizlarga ham rahmat. Sizlarga ham Hammalaring rahmat. sog' bo'linglar. Ishonchli o'yin ekan, hammalaring o'ynanglar, yutinglar. Hammaga omad. Hammaga omad, sog' bo'linglar. Nomlaringga o'tdi, shu bilan siz Nomimizga o'tdi, rahmat. Biz Rahmat, vodiyga sog' qarab yo'l bo'linglar. olamiz. Rahmat, sog' bo'linglar. Qulluq bo'lsa Qulluq bo'lsin hammalaringga. hammaga.